Assalomu alaykum. Mana qadrli do'stlar, 2020-yil o'z yakuniga tobora yaqinlashib bormoqda. Tabiiyki, yil yakunida o'tgan 365 kunning sarhisobi qilinadi. Shu jumladan futbolda ham. Bizni qiziqtirgan bir savol borki, shu yil yurtimizda yilning eng yaxshi futbolchisi kim bo'ladi? Yilning eng yaxshi sportchisi demayapman. Buning o'zi alohida masala. Zero bu jabhada bokschilarimiz ham tish qayrab turishgani rost. Masalan, bir varakayiga ikki yo'nalishda jahon chempionligini qo'lga kiritgan Murodjon Ahmadaliyev. Futbolga qaytsak, o'tgan 2019-yilda hozirda Italiya A seriyasida to'p surayotgan Eldor Shomurodov yurtimizda ham yil futbolchisi ham yil sportchisi nominatsiyalarda tengsiz deb topilgandi. Endi joriy yilda Shomurodovning imkoniyatlari u qadar yuqori emas, negaki iqtidorli hujumchi bu yil hozirgacha atigi 3 gol urdi xolos. Eron terma jamoasi, Maccabi Haifa, Yevropa ligasi va Parma Italiya A seriyasi. Demak, yil futbolchisini aniqlashda natijalar ko'rsatkichi e'tibori bilan olib qaralsa, Shomurodov nomzodlar qatorida bo'lmaydi. Unda kim deyishingiz mumkin? 19 yoshli Oston Urunovning imkoniyatlari mavsumning birinchi yarmida yuqori baholangan va futbolchi RPLda UFA safida ajoyib o'yinlar namoyish qildi. Natijada jamoaning asosiy figuralaridan biriga aylandi. Keyinchalik esa Navoiylik iqtidor Rossiya Premier Ligasi grantlari nazariga tushdi va tushgan takliflardan Spartak variantida to'xtaldi. Moskva jamoasida esa tuppa tuzuk zaxira futbolchisiga aylandi qoldi. Demak, yil futbolchisi bo'lish uchun Ostonning imkoniyatlari ham biroz pastroq. Ostonning UFA va Spartakdagi ilk o'yinlarida qilgan fintlari yu driblinglaridan yig'ilgan video roliklar hozirda video hostinglarni bezamoqda. To'g'ri, hali 20 yoshga to'lmagan o'zbek iqtidorining imkoniyatlari yuqori baholanmoqda. Ro'yxatimizda davom etamiz va Navoiydan Xorazm tomonlariga yo'l olamiz. Paxtakorov futbolchisi Jaloliddin Masharipov hozirgi kunda eng xaridorgir o'zbek futbolchilaridan biri va iqtidor masalasida ham Xorazmlik vingerda futbolning brazilcha noyob unsurlari yetarlicha topiladi. Paxtakor Osiyo Chempionlar Ligasida chorak finalga qadar chiqdi va guruh o'yinlarida va nimchorak finalda Masharipov yorqin o'yinlar ko'rsatdi. Ammo chorak finalda yo'q joydan ishlab olingan qizil kartochka futbolchining chempionatdagi ishtirokiga yomon ta'sir qildi. Natijada Paxtakor Osiyo Chempionlar Ligasida o'z ishtirokini yakunlashga majbur bo'ldi. Masharipov opta e'tirofiga ko'ra, Osiyo Chempionlar Ligasining g'arbiy mintaqasida mavsum ramziy termasidan joy olgani ham e'tiborga molik jihatlardan biri. Katta ehtimol UFA yil futbolchisi mukofotini Jaloliddinga berar ham. Ammo menda yana bir variant bor va nominant sizga ham yoqishi tabiiy. Negaki yilning birinchi yarmida pandemiya tufayli deyarli barcha chempionatlar to'xtatilib qo'yilgandi. Belarusda futbol qaynadi, hatto mashhur telekanallar Belarus o'yinlari translyatsiyasini xarid ham qilishdi. Biz uchun esa bu translyatsiyalar unchalik muhim emas, ammo yil boshida Paxtakordan energetik BGU safiga borib qo'shilgan Jasur Yaxshiboyev uchun yil tom ma'noda omadli keldi deyishimiz mumkin. Energetikda debyut o'yindagi hat-trick va keyinchalik ketma-ket o'yinlarda urilgan gollar ham yurtimizga yaxshigina mashhurlik olib kelgani rost. Energetikda omadli o'yinlardan keyin Belarus grantlari e'tiboriga tushgan Jasur darhol Shaxtyor futbolchisiga aylandi qoldi va Shaxtyorda ham debyut o'yinida gol urishga muvaffaq bo'ldi. Mavsum yakunida Shaxtyor bilan Belarus chempioniga aylangan Jasur energetikda mavsumning eng yaxshi futbolchisi deya e'tirof etildi. Yil yakunlariga ko'ra chempionat ramziy jamoasidan o'rin egalladi. Belarusning taniqli nashrlaridan biri Pressball hamyurtimizni Belarus chempionatidagi yilning eng yaxshi futbolchisi deya topgani ham tahsinga sazovor. Tez orada UFA yilning eng kuchlilarini aniqlashni boshlaydi va sovrinlarni o'z egalariga topshiradi. Bu borada esa barcha futbolchilarimizga faqat va faqat omad tilab qolgan holda bugungi chiqishimizni yakunlaymiz. Ha, aytgancha azizlar, video taqdimotimiz yakunida saytimiz xodimlarining ushbu masaladagi kvartetlarini e'tiboringizga havola qilamiz. Qadrli do'stlar, siz ham o'z variantingizni izohlarda qoldirishni unutmang. Bizda hozircha shular, vatandoshlar, keyingi g'oyibona diydorgacha sog' salomat bo'ling.